milodiy to'qqizinchi asrning boshlari hijriy ikkinchi asrning oxirlari juma kechalaridan birida o'rta osiyo mintaqasida hozirgi o'zbekistonning buxoro shahrida bir go'dak dunyoga keladi otasi unga payg'ambar alayhissalom ismlariga monand muhammad deb nom qo'yadi otasidan erta yetim qolgan muhammadni onasi tarbiya qiladi bu orada yosh muhammad ko'z nuridan mahrum bo'ladi bu holatdan onasi ko'p mahzun bo'lar va o'g'lining ko'z nurini qaytarishini so'rab allohga duo iltijo qilar edi bir kuni onasi tushida ollohning payg'ambari ibrohim alayhissalomni ko'radi u shunday deydi ey ayol darhaqiqat sen ko'p duo qilib ko'p ko'z yosh to'kding shu sababdan olloh farzandingga ko'zini qaytardi bir necha yildan so'ng muhammad madrasaga bordi u madrasada barchani o'ziga jalb qildi sababi doimo dars asnosida payg'ambar alayhissalom hadislariga quloq solib ustozni odob bilan tinglar va hech narsa yozmas edi bundan ajablangan o'quvchilar nega biz yozamiz sen hech narsa yozmaysan deyishdi shunda muhammad ular yozgan narsalarning barchasini yoddan aytib berdi buni ko'rgan bolalar hayratda qolishdi bir paytlar ko'zi ojiz go'dak bo'lgan bu bola u bilan birga ta'lim olayotgan talabalar bir necha kundan buyon yozib kelgan darslarni yoddan aytib berdi oradan yillar o'tib muhammad eng buyuk insonlardan u yozgan kitob esa eng mashhur kitoblardan biriga aylandi bu inson musulmonlar uchun qur'oni karimdan keyingi eng muhim kitob sohibi o'z ona shahrini butun dunyoga mashhur qilgan muhammad ibn ismoil ibn ibrohim ibn mug'ira ibn bardizbah buxoriy edi ha biz muhaddislar sultoni buyuk olim imom buxoriy haqida so'z yurityapmiz biz sizlar bilan islomdagi buyuk shaxslar hayoti bilan tanishar ekanmiz imom buxoriy rahimahullohni zikr qilmaslik imkonsizdir bu inson barchamizga taniqli bo’lsa-da yana bir bor eslatish foydadan xoli emas sababi islom dini kelgan kundan to bugunga qadar din dushmanlari islom dinini yomonlashdan bir lahza bo’lsa-da to'xtaganlar yo'q rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tani toshini otib kelganlar buxoriyni ham nishonga olishgan qadimda u kishiga nisbatan ba'zi ulamolar tomonidan tanqidlar bo'lgan bo'lsa bu tanqidlarga ulamolar munosib va qoniqarli raddiyalar berishgan jumladan ibn hajar fathul fathulboriy kitobida buxoriyga qaratilgan bu shubhalarni bartaraf qilgan bo'lsada hozirda yana imom buxoriyga misli ko'rilmagan darajada tanalar kuzatilmoqda chunki din dushmanlari qadriyatlarimiz ildiziga bolta urishni ularni birma bir yakson qilishni juda juda istaydilar ular musulmonlarni o'zlari istagan shaxslarga itoat etib ularga ergashib borishini xohlaydilar xo'sh ular nega buxoriyni nishonga olishadi chunki imom buxoriy rahimahulloh musulmonlar nazdida juda aziz va ulug' inson uning kitobi qur'oni karimdan keyingi islomning eng mo'tabar kitobidir sahobalar ichida abu bakr roziyallohu anhu qanday afzal bo'lsa sahihi buxoriy nomi bilan mashhur bo'lgan ushbu kitob hadis to'plamlari orasida shunday afzaldir u payg'ambar alayhissalom sunnatlarining bizgacha yetib kelishiga sabab bo'lgan eng ishonchli manbalardandir bu kitobda imom buxoriy rahimahullohni nafaqat muhaddis sifatida balki buyuk faqih va mujtahid olim sifatida ko'ramiz abu musab ahmad ibn abu bakr madiniy aytadi muhammad ibn ismoil bizning nazarimizda fiqhda ahmad ibn Hanbaldan kuchliroq va undan ko'ra uzoqni ko'ra oladigan oladiganroqdir o'tirganlardan biri oshirib yubordingiz deya e'tiroz bildirganida de, abu musab dedi de. agar molikni ko'rib u bilan muhammad ibn ismoil o'rtasini solishtirsangiz ikkalasi fiqhda ham hadisda ham bir xil ekan degan bo'lardingiz ibn hajar rahimaulloh buxoriy boblarga qo'ygan sarlavhalarida boshqalarga taqlid qilgan deganlarga shunday javob bergan bu gapdan buxoriy sarlavhalarni qo'yishdan biron imomga taqlid qilgan degan xulosa chiqadi biroq buxoriyning ma'lum va mashhur uslubi shuni ko'rsatadiki u hadislardan mustaqil ravishda hukm chiqargan va shu hukmlarga munosib sarlavha qo'ygan sarlavhalarni ham aql bovar qilmas uslubda tanlagan shayx muhammad Anwar kashmiriy rahmatulloh aytadi shuni bilingki buxoriy mujtahid olimdir bunda hech qanday shak shubha yo'q u shofiy mazhabida bo'lgan degan mashhur gapga kelsak mashhur masalalarda imom shofiy bilan ham fikr bo'lgan xolos shuningdek imomi azam bilan ham fikr bo'lgan masalalari imom shofiy bilan ham fikr bo'lgan masalalardan kam emas agar din dushmanlari buxoriy rahimaullohni musulmonlarga yomonotlik qilib ko'rsatishning uddasidan chiqa olsalar qolgan hadis kitoblari va muhaddis imomlarni yomonlab ko'rsatishlari juda oson bo'lib qoladi bundan hech ajablanmang chunki bu kabi fikriy urushlar hozirda kundek ravshan bo'lib qoldi ular aslida din va dindorlar bilan ko'p ham ishi yo'q ularning asl maqsadi bizlarni o'zlari xohlagandek boshqarishdir shunga ko'ra ular ba'zan buxoriyga tosh otishsa ba'zan masjidul ahsoni muqaddas ekanini inkor qiladilar ba'zida esa buyuk sarkarda salohiddin ayubiyni ayblashadi lekin bu ish ular o'ylaganchalik qulay emas alloh taolo bu ummatni aziz va mukarram qildi islom ummati nelarni ko'rmadi deysiz makka mushriklarining islom da'vatiga ayovsiz qarshiligi bilan boshlangan bu kurash turli ko'rinishda davom etib kelgan va davom etajak tarixda salchilar hamlasi yoki mo'g'ullar bosqinidek katta va keng ko'lamdagi hujumlarga qanchadan qancha munofiqlar xiyonati va harbiy bosqinlarga bardosh berib kelayotgan bu ummat har gal boshqasidan ko'ra ko'proq g'olib bo'lib kelmoqda alloh o'z ishida g'olibdir lekin insonlarning ko'pi buni bilmaydilar imom buxoriy rahimaullohni alloh taolo bu ummat uchun qadrli qildi va yer yuzida uning mehnatlarini maqbul qildi biz musulmonlar buxoriy rahimaulloh sha'nini u zot qoldirib ketgan ma'naviy merosni ko'z qorachig'idek asrab avaylashimiz kerak birov sizga ikki ko'zingni o'yib olamanda o'rniga ikkita qimmatbaho gavharni qo'yib beraman desa aslo rozi bo'lmaysiz chunki ko'z bebaho ne'mat Sahih buxoriy biz uchun ko'zlarimizdan ham qimmatlidir buxoriy bir umr rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini asrashga say harakat qildi bu ulug' sayning mukofoti o'laroq Alloh yer yuzida uning mehnatini maqbul aylab barcha mu'minlar qalbida buxoriyga nisbatan muhabbat soldi alloh o'zi va'da qilganidek rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini hivzu himoya qildi chunki sunnat ham vahiyning bir bo'lagidir Alloh imom buxoriydan rozi bo'lsin oxiratdagi martabasini bundan da oliy qilsin